Azad Nazar mikrofon aldı. Sarvar Usman bugün Toshkentdan surat ikramı suratiga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugün bir xabarni o'qib, albatta surataga bilan gaplashishim kerak dedim. O'zi umuman siz bilan gaplashadigan gaplar bugün hammasi ham. Gap bir qirg'izistonlik Ulug'bek Xudoyberdiyev degan yigit to'g'risida. Shu yilning yanvarida Seuldan O'shga ketayotib Seul O'sh yoki Seul Bishkek reysi yo'q, Seul Toshkent reysi bor va qirg'izistonliklar Toshkent orqali uchishga majbur. O'sha Seuldan Toshkentga uchib kelgandan keyin telefonlarini tekshirishibdi-da, telefonidan shu dini bir audio yozuvlar chiqqan ekan, shuning uchun ushlab qolishgan, mana bugun ma'lum bo'ldi, o'sha yigitga 5 yil berishibdi. Meni ham yurtim ekanligida emas gap. To'g'rirog'i hamyurtim ekanligidagina emas. Vaziyatni yechimsiz ekanligidan og'rindim, to'g'risi. Agar o'sha Toshkent aeroportida o'sha telefonni tekshirishmasa, shu gap yo'q edi. Bu qandaydir bir istisnolar qilinmaydimi? O'zi umuman shundoq istisnolar bor, qilinishiga qandaydir sizda bir misollar bormi? Bilasizmi, nimaga ular tekshirgan, masalan, agar bu, demak, qayerdan dedingiz, Koreyadan kelayotgan bo'lganmi? Koreyadan kelayotgan. Biz bu haqda ilgari yozganmiz, o'sha Yunusoboddagi milliy xavfsizlikni Yunusoboddagi izolyatorda saqlanganiga 3 oy bo'lganda Ozodlik radiosi yozgan bu haqda. Da-da. Endi bu bir nima deydi, u bizda shunaqa sistema mavjud. Bular masalan tekshiradi, bular tekshirishga haqli. Demak, o'sha haligi nima deymiz, haligi bojxona vakillari tekshirishga haqli. Bularga shunaqa buyruq berilgan. Endi u ham demak, unaqa hammasini deyarli hammasini chegaradan o'tayotganlarni, qayerdandir qaytib kelganlarni hammasini emas. Bularni yo'q, bular qayerdandir bir narsa xabar olgan bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki mana bu выборочный degan haligi nima deydi, hammasini emas, 10tadan bittasini bir shubhali o'zicha ko'ringanini shunaqalarni tekshirib qolganda shu narsa chiqib qolgan. Ammo lekin masalan o'sha narsani nima deydi, o'shnaqa axborot vositalarida, telefonlarda, mobil telefonlarida, yo demak disklarda, boshqa axborot oluvchi nima texnik vositalarda o'zi olib kirish mumkin emas. Bu qonunda belgilangan. Bular hammasini yoki olib kirayotgan bo'lganda, olib kirish nimasi bo'lganda, uni deklaratsiyaga yozish kerak. Ya'ni bu mana mana shunaqa, yo'q bu mana mana shu narsani olib kirayapman deb ogohlantirish kerak. O'sha xavfsizlik ma'nosida ularni ushlab shu nima deydi, milliy xavfsizlik xizmatiga xabar berishadi, ular tekshiradi, o'shanga qarab ularni yo hibsga oladi, agar u ja unaqa nimasi bo'lmasa unga hech narsa nima qilishmaydi. O'shaning uchun bu tabiiy narsa, buni hech qanaqa bir nimasi yo'q. Qonun qonunda belgilangan bu bo'yicha, masalan, u shaxs noto'g'ri ish qilgan. Siz aytayotgan gaplar endi qanchalik qonunga mos yoki mos emas, uni endi siz aytarsiz, lekin tabiiy bo'lib qoldi va bu tabiiylikni o'sha Toshkent orqali uchadigan qirg'izistonlik yigitlar, Seulga uchadigan, Janubiy Koreyaga uchadigan yigitlar juda yaxshi bilishadi. Men ularni ko'pchiligi bilan gaplashganman, ular ikkita telefon tutishadi. Qirg'izistonda ishlatish uchun bitta telefon, nimaga Seulga ketayotganda shu O'zbekistondan o'tish uchun boshqa bir telefon tutishadi va u telefonni juda toza saqlashadi, ichida hech narsa bo'lmaydi. O'sha O'zbekistonda problema bo'lmasin uchun. Aftidan bu Ulug'bek Rossiya fuqarosi ekan, shu Rossiyadan nari Janubiy Koreyaga uchgan, rossiyaliklar uchun vizasiz tartib va u yerdan O'shga tug'ilib o'sgan yurtiga onasini ko'rish uchun kelayotganda shu nimani boshqalar bilgan ehtiyot chorasini bilmagan ekanda bu yigit. To'g'ri. Xuddi shunday bo'lgan. Bu oldin yaxshi o'rganish kerak edi. Masalan, O'zbekistonda qanaqa ahvol,
nimalarga mumkin emas O'zbekiston hududiga olib kirish. Bular hammasi yozilgan o'sha bojxona nimalarida chegaradan o'tish vaqtida buni hamma endi ko'pchilik biladi. Endi uni bilmasligi endi bu uni muammosi. Bu mana o'shaning uchun ham shunaqa bo'lib qolgani, mana o'zim o'ziga o'zi mana shunaqa nima qilgani. Shularni olib kirish kerak emas edi masalan. Buni olib kirgandan biri nima yo'q, o'sha o'shatda ishlabdi, xo'p, pul ishlabdi, topdi, mana keldi, mana ishlab yuraversin. Unaqa diniy nimalarni nima deydi, axborotlarni olib kirib, olib kirgandan keyin demak buni tarqaladi. Nimalar o'tdi, gapiriladi, nimalar nima, o'z diniy masala o'zi eng og'ir masala bo'lib turibdi hozir butun dunyoda. Bu nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda bu muammo. Buni terroristik nimalarini qarang, hamma joyda shu, hamma shu diniy ekstremistlar, diniy terroristlar va hokazo va hokazo. Dunyoda hammasi hozir ancha zirillab qolgan davlatlar. Hamma joyda mana terroristik nimalar bo'lyapti, boshqa. Endi mana shunaqada O'zbekiston masalan majbur buni ehtiyotkorlik nuqtai nazarda mana shunaqa qoida qonunni chiqarishga majbur bo'lyapti. Nagaki buni kiradi, u xudo biladi u kimlar bilan uchrashadi bu hali O'zbekistonda qatlaga tarqatadi o'sha diniy masalan o'sha diniy materiallar. O'shaning uchun bu narsa tabiiy, bu bunga endi baribir nima deydi, конечно qamaydi bunga, mana shunaqa bo'lyapti. O'shaning uchun bir nimaligi yo'q, man hisoblamayman bu yerda bir yengillik yo bir dahshatli narsa emas. Bu tabiiy narsa, bu hammasi hukumat buni qonuniy bunaqa nima qilgan. Bola adashibdi, shu telefonida shu Qur'on oyatlarini tutishi mumkin emasligini bilmabdi. Ha, endi shu 3-4 oy tergovda ushadik, shu yetarli bo'ldi, borsin endi o'shiga ketsin deb bir kechirimli bo'lishi mumkin emasmi qonunni deyapman. Sizdan so'rasam siz albatta kechirimli bo'lishi mumkin. Buning uchun o'sha tergov boradigan, ya'ni ayniqsa mana sudya shunaqa bo'lish kerak edi. Misol uchun jarima solib, endi darrov uni shundoq mayli bilmagan ekansan deb bu yerda qonunni bilmaganligi bu buni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Shunaqa bir nima bor u kodeksda. Ya'ni u adashdimi, bilib adashdimi, bilmasdan adashdimi, u qonun baribir qonunlicha qoladi, lekin buni sud tayinlaydi. Uni nimasi 5 yil bo'lsa, balki o'sha moddalar bo'yicha bunga jarima solish mumkin bo'lsa, albatta siz aytgandek jarima solish kerak, chiqarib yuborish kerak, mana jarimani to'lasin, ikkinchi qilmasin. Agar ikkinchi marta shu narsaga tushgandan keyin unda o'zi kechirilish bo'lmasligi beqaror. Bu 100% unda haligi jazosi o'sha 5 yil, balki undan ham ko'p yilga qamash mumkin. Endi Surat aka, Surat aka, Baxtiyor Xudoyberdiyevning ishini tergagan tergovchilar ham, uni ustidan hukm chiqargan sudyalar ham agar eshitib turgan bo'lsa, masalan meni to'g'ri tushunsin. Men masalan ish bilan tanishganim yo'q, lekin situatsiyani o'zida ko'rinib turibdi. Agar Toshkent aeroportida uni telefoni tekshirilmasa, eson-omon Qirg'izistoniga yetib olardi, shu bilan ish yo'q edi. Bilyapsizmi, bu yerda hech qanaqa bir boshni qotiradigan narsa yo'q. Yo'q, agar chindan ham u terrorchi bo'lsa, uni terrorchiligini oshkor aytish kerak. Oshkor aytish kerak. Bo'lmasa shunaqa tushunarsiz holatlar bo'laveradi. Endi bilasizmi, bu yerda boshqa narsa ham bor. Masalan, uni advokati bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, u advokat agar vaqtida men bilan bog'lansa, yoki buni birgalikda o'sha paytda hal qilish mumkin edi. Ya'ni nima deydi? Sal yengillatish harakatini qilgan bo'larmidi deyapmanda. Endi agar bu narsa uzoq o'tib ketdi, menga hech kim murojaat qilmadi, u advokati bo'lganmi, bo'lmaganmi, yoki nima ishlar qilgan, buni qanday himoya qilgan,
Misal üçün şu siz etkende maşinge op geliş mümkün idi belki jarima bilan. Doğru katta jarima bo'lishi mümkün no barbir jarima u qamo jazosi emasdi. Bu jarimani barbir to'laydi. Bu barbir nima deydi javobga tortiladigan modda bu o'sha diniy materiallarni demak o'sha elektron formada olib kirish yoki olib chiqish o'sha nimalarni qo'liga tushdimi bo'ldi. Bu yerda hech kimga kechirim bo'lishi mumkin emas. Men o'zimga shaxsan men sizga bitta narsani aytaman bir necha marta meni o'zimga nisbatan rosa nimalarimni narsalarimni qidirishda boshqa shu telefonlarimni yoki hech narsa chiqmagandan keyin uzrini so'rashdi lekin to'g'ri uzr so'rashdi men talab qildim protokol yozasizlar dedim protokol yozishdi keyin bular o'zi oldin ushagandan keyin protokolni yozishadi agar bir narsa chiqib qolsa endi hali hech narsa chiqmagan mani nimalarimni tekshirgan o'sha elektr nima deydi mobil telefonimmi turmush o'rtog'imni mobil telefonni hamma nimalarda haligi bular o'ylagan ekan bu katta minglab dollarni bekitib olib kiryapti deb pul qidirgan endi shundoq sharmanda bo'ldiki ochig'ini aytsa lekin taxminan bir soat o'sha haligi bojxonada tekshirishdida bilasizmi shundoq alam qildi вообще juda xafa bo'ldi jahlim chiqdi lekin bir soatdan keyin to'g'ri uzr so'rab qo'yib yuborishdi man oldin jahlim chiqdi keyin endi to'g'ri bularni ishi axir bularga shunaqa buyruq bo'ladi bularni dasturida bor shu narsa o'sha demak bojxona vakillari haqli har kim odamni tekshirish agar uni hech narsa chiqmasa u faqat uzr so'rash kerak bo'ldi unga u javobgarlikka tortilmaydi bojxona u o'zini ishini bajaryapti o'shaning uchun bunda bu yerda hech qachon nima qilish kerak emas masalan u yerda agar mana bunaqa voqealar bo'lishi mumkin endi masalan narkotik moddani o'ziga ishlab tashlab masalan unaqalar bo'lgan voqealar keyin mana bunda narkotik topdik bir grammmi bir yarim gramm deganday qilib mana shunaqalarni mana shunaqa voqealar ham bo'lgan endi hozir unaqa narsa kutilmayapti asosan mana shu diniy nima masala bo'yicha nima qilishyapti endi masalan u bilan уже nimaga u shubhali ko'ringan ko'rinishdan balki o'sha ma'lum bo'lib qolgan bu haligi namozxon yoki shu nima deydi dindor yoki shunaqa odamlarga o'xshagan gaplashganda shunaqada ma'lum bo'lgan bo'lishi mumkin yoki bir xabar olishgan ular unaqa yaxshi ham bo'ladi bilasizmi xabar olishadi ular balki o'shandan keyin именно ukani ushlaydi masalan butun demak reysda kelgan 200-300 odamni har birini tekshirolmaydiku tekshirmaydi ham o'shandan bitta ikkitasini beshtasini tekshirish mumkin bo'ldi o'shanga unaqa hammasiga unaqa vaqti ham yetmaydi u qo'lida ham kelmaydi o'shaning uchun bunga manimcha oldindan axborot kelgan buni просто bu bir xil odamlar buni tushunmaydi masalan bilmasligi mumkin kim u axborotni yetkazgan bularga yo boshqa o'sha buni tanigan bilgan yoki o'sha yerda birga ishlaganlar bo'ladimi ular unaqa axborot bergan bo'lishadi hech qachon buni oshmaydi tushunarli suratdagi kelin kunni boshqa bir voqeasi joriy yil 3-iyun kuni Sirdaryo viloyati Guliston tuman prokuraturasi tomonidan viloyatning Boyovut tuman ichki ishlar bo'limi e'tibor bering. Voyaga yetmaganlar bilan ishlash bo'yicha noziri katta leytenant LS hamda uchastka noziri va militsioner bo'lgan ularning jinoiy sherigiga nisbatan O'zbekiston jinoyat kodeksining 118-moddasi 3-qismi V bandi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilibdi. Zo'rlash. Xabaringiz bormi, yo'qmi? O'qidingizmi bu xabarni, yo'qmi? Ha, o'qidim uni, buni o'qidim. Bundan xabarim bor. Buni eshitdim. Albatta ular katta jazo oladi, baribir u turgan gap. Bu umuman sharmandali mana butun ichki ishlar demak xodimlari uchun bu juda ham bu xunuk voqea. Bu o'sha nima deydi odamlarni himoya qilish o'rniga bir haligi jinoyatchilikni nima qilish o'rniga bular o'zicha jinoyat sodir qilishadi va qanaqa eng sharmandali jinoyat bu endi qarangda bular voyaga yetmaganlar bilan ishlaydigan inspektorlar ekan
va ular bular zo'rlagan shaxs voyaga yetmagan shaxs ekan. Bu melisalikka ayniqsa shu sohaga melisalikka ishga olganda tekshiradimi davlat? Qandaydir bir mexanizmi bormi? Bilasizmi, bu yerda bitta nima bor-da, bular ko'p militsiyalarni eng shu militsiyaga o'tganda uning kamchiligi shundaki, mana mashu e'tibor berilmaydi bularni saviyasiga, bular yoki o'sha joyiga qo'yib o'tganda bu umuman pedagogikani tushunadimi? Misol uchun yo pedagogik bir qandaydir savodga egami yo'qmi, yuridik nimalarni yaxshi biladiganlarmi yo'qmi, bularni hali o'rganib chiqish kerak. Balki bular umuman hech qanaqa aloqasi bo'lmagan bu militsiyaga, u militsiya akademiyasini bitirmagan yoki demak o'sha pedagogik stajmi deymizmi yo savodga savodi bormi, qandaydir pedagogik kollejni bitirganmi, bunaqalar shundoq tayinlanadiki, mana misol uchun shular kerakmi, shu yerga joy bo'ldi, shu yerda joy bo'shadimi, har qanday militsiyani shu ishga tekshirmasdan qo'yishi hollari bor. Afsuski bu bor narsa. Demak, militsionerlarni ishga olishda ularni tekshirish uchun kuch yetmayapti ekan, lekin militsionerlarni oddiy fuqarolarni tekshirishga kuchi yetyapti. Yana bir xabar, O'zbekistonda 2 kunga xorijga chiqqanlar ham so'roqqa chaqirilmoqda degan sarlavha ostidagi xabarimiz, batafsil xabar, mana shu sarlavhani o'zi ham yetarli. Gap nimadaligini tushunish uchun. Mana militsionerlar hatto faqat 2 kunga chiqib kelganlarni ham tekshiryapti ekan. Nima qanday zarurat bor bu qadar? Agar ularga byuro berilgan bo'lsa, baribir byuro berilgan bo'lgan taqdirda ham og'zaki byuro bo'ladi. Agar bular shu buyruqqa nima deydi, bajarish uchun shu ishlarni qilyapti. Bizga bu masalada sizni xabaringiz bor, biz bir 10 yildan beri yo 15 yildan beri buni gapirib kelamiz. Militsiya to'g'risida, ichki ishlar to'g'risida qonunni qabul qilish. Mana qonuni yo'qmi? Demak, bular faqat og'zaki, mana shu buyruq bilan katta boshliq kichkinasiga qo'lida ishlaydiganga og'zaki buyruq beradi. Mana shunaqalarni borib, shunaqalarni chaqirib olib kelinglar. Ular ham qanaqa qiladi? Ular ham chaqiruv qog'ozini qonun bo'yicha yuborib, uni chaqirib unaqa qilmaydi. Telefon orqali qilib, masalan 5tasi 10tasini chaqirib, hammasiga haligi nima deydi, tushuntirish xatini yozdirib, mana o'sha tushuntirish xatini rahbariga olib keladi. Mana bu mana shu bir oddiy misol. Sababi men yana qaytaraman, o'sha qonun yo'qligi joyda o'zi hammasi qaroqchi bo'lib ketadi. Bu masalan qanaqa bu katta davlat bo'lsa, konstitutsiyasi bo'lsa, konstitutsiyada yozilgan bu masalan o'shanaqa ichki ishlar nimalari mavjudligi. A qani qonun? Qonun yo'q. Shu paytga 15 yildan beri qaralmayapti. Mana mana shu hamma qamalganlarni boshqalari hammasi noqonuniy, negaki ichki ishlar vazirligi to'g'risidagi umuman qonunni o'zi yo'q. Tamom. Surat aka, rahmat sizga. Xo'p, rahmat.